Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Ustova kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga Qumtepa qo'y bozorini narxlarini chiqarishga harakat qilamiz. Juda ko'pchilik kommentariyaga yozayotdi, Qumtepa qo'y bozori narxlarini ham chiqaring deb. Biz o'shuning uchun hozirda Qumtepa qo'y bozori mol bozoridamiz. Bundan keyingi videomizda xudo xolasa mol bozorini bo'g'ozlarini ham chiqarishga harakat qilamiz. Agar siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlashingizga umid etamiz. Do'stlar, yana qaysi bozorlarda chiqarishimizni xohlasangiz, kommentariyaga yozib qoldiring, biz o'sha bozorlarda chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar ko'p kutmay holatda, bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Soliq ishqibozlari uchun soliqlarni bozorga mana zakonnilari chiqibdi. Juda ko'pchilik bozorda soliq narxlarini ham chiqaring deyishgan uchun. Do'stlar, bu to'ro bo'g'oz bular hozirda Qumtepa qo'y bozorida turibdi. Do'stlar, nomerlarini qo'yib ketamiz, murojaat qilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aka, yo'q, bu necha pul hozir? 3 million 200 mingdan deyapti akamni. 3 million 200 ming so'mdan. Hammasini olganga necha puldan qilib beramiz? 29'dan qilib beramiz. 2 million 900 ming so'mdan qilib beriladi. Dastavkasi? Dastavkasi vodiy bo'yicha qilib beramiz. Vodiy bo'yicha bor dastavkasi. O'zbekiston bo'yicha kelishamiz. U Nargis Eldilboy Parodami? Eldilboy. 40 kunda 50 kunda tug'adi. Qolganlarichi? Ular dekabrda bir 20-chilarga boradi. Ana 40 kunda tug'adi. Oldi 40 kun, oxiri dekabrda oxirlari tug'adi. Dekabrda. Bularni yeb ichishlari qanaqa aka? Bir hafta sinab olasiz. Bir hafta sinab boqib ko'raverasizlar do'stlar. Nechinchi tug'ishi bo'ladi? 2-3-chi bolalar. 2-3-chi bolalari, 2-3-chi. Demak, qo'yimiz ancha kengaygan bo'ladi, tuqqani ham, bolasini boqqani ham qiynalmaydi. Aka, qaysi nomerga murojaat qilasiz? 90-li. 163 162 92 92 nomeriga murojaat qilib bemalol akamizni olishlari mumkin. Hozir bu tomonda qo'ri ko'proq olaman deganga narigilarga qaraganda sal bo'yi pastroq, qaraganda ularga qaraganda ettaroq bolasini tug'adi. Ha, 20 kun, 15 kun, 20 kun deylar. Hammasi tug'adi. 15-20 kunda. Ja, hammasi ham emas, 3-4 tasi shunaqa orada. Ha, 3-4 tasi ertaga kunda tug'adi. Ertaga kunda. Bularni nechinchi tug'ishi? Ular ham shunaqa, 3-chi, 2-chi shunaqa. 3-chi, 3-chi, 2-chi tug'ishlari. Bularni soni nechta hozir o'pshi? 16 ta, 10 ular. 16 ta. 16 ta. Qancha baho qo'yapsiz aka bularga? 24 dan deyapsiz, bittadan o'tib beramiz. 2 million 400 dan deyapsiz, ozgina o'tib berasiz. Endi bunaqa narsada hammasiga pul sanayman deydigan odamga necha puldan qilib berasiz aka? 2 million 200 dan qilib beramiz. 2 million 200 dan. Bittasini chiqarib ko'rsatsak bo'ladimi? Masalan, qiziqqanlar holatini ham ko'rib. Do'stlar, mana o'sha Qumtepa qo'y bozorida soliq ham zakonda ekan, oyoq qo'li uzun, boqqani arziydigan qo'y ekan. Buni tishini ko'rsatsak bo'ladimi? Xo'p. Oldi 20 kun, 15 kunda tug'adi, keti 1 oy 2 oy. Dekabrda boshda. Uzoqi 3 oyda hammasi tug'ib bo'lar ekan. Uzoqi 3 oyda tug'ib bo'ladi. Endi bularni dastavkasini qanday qilamiz aka? Dastavkasi vodiy bo'yicha qilib beramiz. Vodiy bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha kelishamiz. Qolgan joylarga kelishiladi, kelishgan holatda yetkazib beriladi. Qaysi nomerga murojaat qilsang aka, o'sha nomergami? 92 92. Ha, shu bundan oldin aytdik, 92 92 nomerga bemalol murojaat qila olishingiz mumkin. 92 92 90. Sinovi bor, bir hafta sinovlar bemalol. Bo'ldi. Boquvdagi qo'ylar, to'g'rimi? Ha. Boquvdagi qo'ylar o'z sinovga sinalgan ekan, bemalol sinab olishingiz mumkin. O'zi aka, bu qattiq qo'y bu. Bu zargendniki aka. Zargendni qo'yi. Bu o'zimizni zaydari hisor zakonnilariga, to'g'rimi? Kecha kuni Zohidjon aka bilan video qilganimizda eski o'zimizni jaydari turk qo'ylari dedilar-da. Gap yo'q. Do'stlar, mana yana navbatdagi bo'g'oz qo'ylarimiz. Aka, qattiq qo'ylari bu? Qashqadaryo Qo'rg'onchani qo'ylari. Tovuzimizni Toshloqda Qo'rg'onchani qo'ylari. Qirg'izdan attamatdan tushmagani o'zimizni shetti mesli qo'ylar. Holatlari yaxshi, dummalari joyida. Uzunligini ko'rsatamiz. Uzunligini ko'rsatamiz. Uzunligi ham yaxshi. Aka, bular oldi qanchanda tug'adi, keti qanchanda tug'adi? Dekabrda 15-chiga tug'ib bo'ladi. Assalomu alaykum, musofirda yurgan aziz yurtdoshlar. Sizlarga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan
O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli yuk tashish xizmatini taklif qilamiz. Agar jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz 50 kilodan ko'p bo'lsa, yashab turgan manzilingizdan olib, O'zbekistondagi uyingizga kafolat bilan dastavka qilib beramiz. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz Moskvadagi yoki Sankt-Peterburgdagi skladimizga yetib kelgandan keyin, uni taroziga tortib, upakovka qilib barcha kerakli hujjatlarni va garantiya talonini qo'lingizga beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranni ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib bilib olishingiz mumkin. Demak, dekabrda 15-gacha hammasi tug'ib bo'ladi. Ularning nechinchi tug'ishi aka? Ular 2-uchinchisi. 2-uchinchi tug'ishlari. Olgan odamga dastavkalarini qaysi holatda qilib beramiz aka? Chevodiy bo'lar, bevzaga. Dastavka bor, qolgan joylarga kelishgan holatda qilib beraverasiz. Kelishib qolinsa, qolgan joylarga ham, masalan, voha tomonlarga ham qilib beriladi. Lekin qo'yimiz juda chiroyli, mana tumshug'i ham dompeshana. Boqqani bog'sa arziydigan, bolani ham yaxshi beradi, chunki eti ham to'lib turibdi. Qanaqa qo'chqorlar? Yaxshi qo'chqorga qo'shilganmi yo? Yaxshi qo'chqor, yaxshi qo'chqorga qo'shilgan. Qo'chqorda yaxshiga qo'shilgan bo'lsa bo'ldi. Qaysi nomerga chiqsan aka? 91-lik. 651. 43-46. 43-46 nomerga chiqishaveradi. Qiziqqanlar bemalol akamiz bilan bog'lanib, kelishilgan holatda olishlari mumkin bo'ladi do'stlar. Bir hafta sinovi bor ayev ichisiga. Bir hafta ayev ichisiga sinovi bor, lekin sindirib, o'ldirib qo'yilsa javob berilmaydi. Lekin ayev ichiga javob bor. Tojikistonning hisori bo'g'ozlariga qiziqqanch qovozlarimiz uchun mana Tojikistondan tushganlar ham bor ekan. Bozorga chiqibdi do'stlar. Bozor narxlarini hozir senga akamizdan ma'lumot olib, mana akamizda bor ekan. O'zlarida ismingiz kim edi-ku? Dilmurodjon akamiz. Dilmurodjon aka, bular Tojikistonniki, Tojikistondan tushgani. Bular nechinchi tug'ishi? Bular birinchi tug'ishi. Birinchi, ikkinchi tug'ishi. Qanchada tug'adi aka? Bir haftada. Bir kun deylik, bir hafta 10 kunda tug'adi. Oldi 10 kunda ketdi-chi. O'sha bir hafta, bular bir xolada, bir hafta 10 kunda o'sha hammasi. Hammasi bir hafta tug'ib bo'ladi, do'stlar. Bitta oladigan bo'lsalarning soni nechta? Batta hozir 12 ta. 12 ta oladigan bo'lsalarning 10 kunda 24 ta qo'ylaring bo'ladi, do'stlar. Gap. Mana ko'proq bo'lishi ham mumkin. Yuksakchi ham bo'ladi-da. Oma qo'y. Aka, bahosini qancha qilyapsiz? Buni aka 3 milliondan bahoyapmiz bularga. 24dan savdosi bo'ldi bugun. 2 million 400 dan savdo bo'ldi, bermadingiz. Sal qo'shsa berib yuboramizmi? Sal qo'shsa berib yuboramiz, xudo xolasa. Bularni yevichi yaxshimi? Bir boq. Sinovlari bor-a? Dastavkalarini qanday qilamiz aka bularni? Dastavka vodiy bo'ylab berdi dastavka. Vodiy bo'ylab qilib beraman. Endi kelishamiz. Vodiy bo'ylab dastavka bor, voha tomonlarga, toshkentlarga kelishilgan holatda dastavkalari qilib yetkazib beriladi. Qaysi nomerga murojaat qilasan aka? 90-lik. 630. 1050. 1050. Murojaat qilasizlar akamizga bemalol. Bundan tashqari uyda ham bor-a? Uyda ham yana bor ekan. Bemalol kelishgan holatda olishlari mumkin bo'ladi. Qo'z ishqvozlari uchun do'stlar, mana navbatdagi qo'zimizni ko'rsatamiz. Qo'zlarimizni yaxshilari. Desam xato bo'ladi, sal boqsa bo'ladigani. Zo'r emas, lekin boqsa bo'ladigani chiqdi. Puli arzon qo'zalardi. O'sha puli arzonidan-a? Puli arzon qo'zalar. Qancha deyapmiz aka? Qo'chqorlar 14 dan. Qo'chqori 14, masimi? 1 million 400. Nechta bor qo'chqori, nechta sog'liq aka? Serob, tayi ko'p. Tayi ko'p. Xo'p, ne? Bularda masalan, manular zakonni ekan-da, bular chiroyli ekan. Masi ikkovlar chiroyli ekan. 1 million 400 ming simdan ekan. Xo'p, aka, bularni dastavkasi qanday bo'ladi? Bor, dastavkalar O'zbekiston bo'ylab bor. Dastavka bor. Vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab bor. Aka, bir 20 ta 30 ta olaman degan odam edimmi qo'zlarimizda? Sal chuvam berasizmi? Kelishtirib ham berasiz, to'g'rimi? Sog'liklari ham bor. Sog'liqlar nech bilan aka? Sog'liqlar 1 million 100 ming. Nech oylik u sog'ligimiz? 5 oy 6 oy. 5 oy 6 oy sog'liq. Ha, to'g'liga kirgan. Xo'p. Bularni yeb ichish qanaqa aka? Bir hafta sinovi bor. Bir hafta sinovi bor. Qaysi nomerga murojaat qilasan? 91-lik. 91-lik. 117. 117. 98-98. 98-98 nomeriga murojaat qila olishingiz mumkin. Yana uyda ham bor, zakaz qilib uydan ham olishlaringiz mumkin bo'ladi. Telegram bor bu nomerda. Telegramdan aloqaga chiqasizlar, videosini yoki rasmini tashlaysizlar, bemalol ko'rib kelishgan holatda olishlaringiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, mana sovg'alarimizning narxini aytib o'tib ketmagan ekanman.
Hozir ularni to'g'risi narxini bir qator so'rab olamiz. Aka, necha pul bu narxi? 2 milliondan kam bor. 2 million kami bor. Oma qo'yil. Vabshe arzon aytiladigan bitta. Bozordan ancha arzon, chunki videoda ham ko'rib bilishadi. 2 million 2 milliondan kami bor. Adas ketmadingiz menga o'xsham? Toshni yangi. 2 milliondan beri boryaptilar. Uyda buni oxiri bormi yana ketyo'q, ketyo'qmi? Ey, yana bor ekan. Nechta bor aka bundan? Bor, nechtasi bor? Nechta desa, nechta bor ekan? 100 ta desalaring, 100 ta 2 milliondan yetkazib berar ekanlar do'stlar. Kami ham bor. 2 milliondan kami ham bor, ko'proq odam. Oga odam. Oma qo'y. Do'stlar, nomerlar qo'yganman. Yana bir qator aytib ketaveraylik nomeringiz aka. 91li. 651 43 46 nomerlari do'stlar 2 million so'mdan yana ketib bor ekan 100 tadan yoki 50 tadan ko'p olgan odamga yana narxini kelishtirib ham berar ekanlar. Qoyil aka. Mashakamiz bo'ladilar, bemalol murojaat qila olishingiz mumkin bo'ladi. Qirg'izistonning Beshkekidan mana qo'zi-qo'chqonlarimizni chiroylilari bor ekan akamizda. Aka, bular necha oylik endi qo'zilarimiz? 8 oy 9 oylik. 8 oylik 9 oylik qo'zilar. Bularni yevichisini sinadingizmi aka? Ha, yevichlardim. Yaxshi ekanmiz yevichlarni bexijolatda. Hozirizda nechta bor? Bu yerda 6 ta qoldi. Uydachi? Uyda 35 ta bor. Uyda ham bor, narxi qancha deyapsiz aka? Ular narxi 17 dan. 1 million 700 ming so'mdan. Necha kattaroq oladi? Bittasini bo'shatib ko'rsatsak bo'ladimi? Holatini ham ko'rganlarga. Balam. 1 million 700 ming so'mdan do'stlar. Undan kelishilgan xolasi ham bordir. Bo'lishimi mana. Bo'lishimi? Uyda chekattaroqlari ham bor, 2 millionlari ham bor. Ha, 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 ha. Demak, hozirda bo'lishi deyaptilar. Lekin ko'proq olishsa-chi? Ko'proq olishsa-chi? Ko'proq olsa kelishadi. Ko'proq olsa kelishilgan xolasi bo'ladi. Dastavkalar ham har xil qo'y keladi. Ha, ha. Dastavkalar qanday bo'ladi aka? Dastavkalar bor aka. Dastavkasi vodiy bo'ylab bor, qolgan joylari kelishtirib yetkazib beriladi. Qolgan joylarga ham yetkazib beriladi. Aka, qaysi nomerga murojaat qilishsin? 91. 91li. 659. 52 52 o'zi 16 ta tushadi xolos aka. Kuniga har xil qo'y tushadi aka. Lekin doim bor, murojaat qilsa pulingizga yarashasini yetkazib beraverasiz. Bo'ldi. Do'stlar, mana bozorda Islom akam ishlab oldi. Hozir bozorda Islom akamni 2 dona qo'yi qotdi xolos, qo'chqorchasi. Qirg'izdan tushgan ham emas, qirg'iz Beshkek. Beshkek. Qirg'iz Beshkekda qo'yi. Necha oylik qo'zi aka bu? Bular 7 oylik. 7 oylik qo'zi. Necha pul baho aytasiz endi Islom aka bularni? 15 ta qo'ydi, oqsaroqlar 10 ming sotildi. Mana shu 2 3 yarim million so'm qilib beraman aka. 2 3 yarim million. Bitta qimmat emasmi? Kelishtiringlar aka. Yaxshida go'shti ham 1.5 kiloga yaqin bo'l. Yo, sal kelishtiringlar buni yopishtirib ayting. Dastavkalari bor. Dastavkalari bor, yetkazib beriladi. Qaysi nomerga murojaat qilsak aka? 94li 397 40 90 nomeriga murojaat qila olishlaring mumkin bo'ladi. Buni yevichlari yaxshi aka, sinovlari bir hafta sinovi bor. Uyda buni sheriklari bor, bir 30 ta 40 ta bor. Uyda buni sheriklari ham bor. Ko'proq olgan kelishtirib ham berasizda. Ko'proq olgan odamga kelishtirib ham beriladi. Do'stlar, mana Qumtepa qo'y bozorining eng lider qo'chqorlaridan bittasi Nodirbek akam o'zlarida bo'ladi. Nodirbek akamda bari o'sha zotga siz zotga so'yaman siz sabablari hammasi bor ekan. Aka, buni 6 millionga bordi. Edilba necha yasharlik bu? 4 yashar. 4 yashari, 4 yasharlik qo'yimiz 6 millionga bordi. Bermadingiz. Qancha berasiz buni? 6.5 bo'lsa beraman. 6.5 biz. Kelishilgan xonasi bo'ladi bunda? 6.5 million baho aytadilar, kelishtirib ham beraman dedilar. Bunisi necha aka? 3.5 ming beraman. Necha yashar? 2 yashar ular. Bu 2 yashar. Biladi. Kilosi 50 kilo ko'p. 50 kilodan bosadi. Beraveradi. Xo'p, keyingi qo'chqorimiz 3 million 100 ga bordimi ikkov, Edilboy ikkovi. Bermadingiz. Berganmiz. Qanchaga berasiz aka? 33 dan bo'lsa beraveramiz. 3 million 300 dan bo'lsa beraveraman deb. Trivest nechta kilo chiqadi? 80 kilo tepasida. 80 kilodi tepasida chiqadi. Nariga go'shini aytdi, 50 kilo. O'shunga hayron bo'ldim men 50 kilo. Tortib ko'rganingizmi buni? Tortilgan yo'q. Bo'l tortgan 83 kilo. Mana 83 kilo trivest chiqqan. Bu pichoq bo'lib qolganlar rosa. Buni ham 3.5 qilishni bermadingiz. Narigini 2.4 qilishdi. 2 million 400 qilingan. Bu narigini 38 ga sotdik sotdi. 3 million 800 ga sotildi. Qossobga 3 million 800 ga sotilibdi do'stlar, mana bunisi. 3 million 800 ga sotilibdi.
Toshiniyam bitta ko'raylik-chi, toshi ham to'lgan, rosa go'sht bo'lib qolgan. Aka, endi murojaat qilishadigan bo'lsa, doim sizda bo'ladi bu pishoqmoq zotga. Bo'y bo'ladi. Aka, qaysi nomerga? 91-li. 665. 665. 5969. 5969 69 nomeriga murojaat qilasizlar. Doim bo'lar ekan dastavkalari. Ha, bor dastavka. Dastavka kelishgan holatda vodiyga qilib beriladi. Toshkentga kelishgan holatda yetkazib beriladi. Gap yo'q. Do'stlar, mana qo'y bozori narxlarini qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tyapmiz. Yana qaysi bozorlar chiqarishimiz kerak bo'lsa, yozib qoldirsalaring, iloji boricha sizlarga yetkazib beramiz. Aka, kimga qarashlik buni? Nech pul narsa aka buni? 4 milliondan baho etiladi. Nech pul qilishdi aka? 2 oyga 7.5 million qilish bermadingiz, acha qo'shsa berib yuborasiz. Tarozga qo'yganingiz yo'qmi? Nech kilo chiqdi aka? Kattasi 100 kilo, kichkinasi 80 kilo. Aka, qiziqqanlarga nomerni qoldiramizmi? 90-li 300 63 62 nomerga murojaat qilasizlar. Necha yoshli aka bu? 2 yoshdan aka. Abdullahat akaning qo'ylari. 2 yoshli qo'chqorlarimiz. Gapi yana boqsa aytoladigan qo'chqorlarimiz ekan. Do'stlar, yana bitta ma'lumot aytib o'tib ketaman. Akamizda qirg'iz desalaring Qirg'izistondagi Tojiy salayin tojiy, o'zimizda ham zo'r qo'yimizni zotiga bor uka deyaptilar. Aka, qatdan xonadon qatda? Marg'ilonda aka. Marg'ilonda? O'ram choyxonasi oldi. Nima bo'lsa bir video qilib chiqarib yuborsak bo'lar ekan. Juda ko'p so'rashadi-da, inshaalloh o'zlaridan bir sumka qilishga ham harakat qilamiz.